Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Ali, yaxshimisiz? Charchamasdan. Xo'p, bugungi vlogimiz biz Dubayda yashaydigan joyimizda vlog qilyapmiz. Bu joy narxi dirhamda 3,5 million dirhamdan oshiq, 2 xonali uy va 3-chi xonasi ham bor. Dollarda 1 million dollarlik, o'sha uchun ham video nomi 1 million dollarlik uyim deb nomlanadi. Sizlarni qani tashtiraman. Kirishini va mana bunaqa bir narsada ko'rishingiz mumkin. Prosta o'zi shunaqa bo'lgan. Xo'p, qani ketdik. Mana bu bizni living room, ya'ni yashash xonasi. Mana bu yerda ovqatlanamiz. Mana bu yerda Ali ishlaydi hozircha. Mana bu yerda Ali ishlaydi, ana kompyuterlar bor. Plus hamma narsa zo'r va bu joyda o'tirib, tak mana bu kino ko'rsa bo'ladi. Bundan eng zo'ri bizning balkonimiz. Balkonimizda mana bu view bor, kelib ko'rishingiz mumkin. Balkonimizda Burj Khalifani yonma-yon viewsi bor. Mana shu view. View itti lekin. Joy mana shu Burj Khalifani viewsi. Va mana shu yerda ishlaymiz biz. Keyin oshxonani ko'rsataman sizlarga. Oshxona ham juda ham zo'r. Keng. Endi oshxona ozgina musor emas, ozgina yig'ishtirmagan, sababi biz erkaklar yashaydi bu xonada, shuning uchun bugun tozalovchilar keladi. Mana shu oshxonamiz, gaz plita hammasi bor. Kecha ovqat pishirgandik, hali tozalamadik. Yo'q, ovqat pishirgan, mosh qilgandik. Ahvoli shunaqa, endi uylangancha shunaqa. Mana bu yerda kir moshina, bu yerda ko'rsatish shartmi? Kichkina kir moshinamiz bor. Xo'p. Mana bu bitta washroomimiz va hozir mana xonamga kiramiz. Mana shu xonada men million pul topaman desam. Xullas, mana bu esa bu mening xonam. Bunaqa. Xo'sh. Mana shu yerda men ishlayman, mana shu kresloda, mana shu stolda, mana bu mana kompyuterim yaqin bo'lgan. Va shu yerda montaj ishlari, hamma ishlari shu yerda olib boraman va mana bu yerda prosta dekoratsiya uchun, uy uchun bir narsa, chiroyli narsalar qilib qo'yganman. Ya'ni chiroyli ko'rish uchun. Mana bu divanda kechqurun shu kichkinagina xonamiz. Ali pianino chalishadi, o'sha uchun biz pianino olganmiz dekoratsiya uchun. Keling, men chop beraman sizga. Yo'q, qo'shib olaman. Hop. Mana shu yerda ishlayman va bu washroomimiz, endi washroom ko'rsatish shartmi emasmi bilmadim. Bu yerda Ali yashaydilar. Kirib ko'rsataman sizlarga. Kattagina xona bu ham. Farq sezyapsizlar, Ali yashaydigan xona bilan men yashaydigan xonaga farqi juda katta, chunki mana xonamga qaranglar. Bu xonada odam yashaydi-da, tushunasizlar? Bu odam xona yashaydi. Tak his qilma payponni qarang. Mana bu fila O'zbekistonda paypog'i. Zo'r voqea aytaman. Bu paypog'ni 2021-yil O'zbekistonda olib kelganman. 5 yillik paypog'i shu. Hazillashib yaqin bo'lganman. Shu bilan room turimiz tugadi. Hozir bundan keyin ikkinchi lokatsiyaga boramiz. Bu Dubaydagi ajoyib bir lokatsiyadan biri, nomi Expo 2020. O'sha yerga borib chiroyli kontentlab kelamiz bu Ali bilan. Xullas, mana shu uyga 1 million dollarga mana shunaqa uy olsa bo'ladi. Mana kichkina xonasi ham bor. Farzandinglar bo'lsa, uy tarbiyasi mana shu yerda uxlasa bo'ladi. Kichkinagina xona. Mana shu kichkina xonada o'sha uy tozalovchisi yashasa bo'ladi. 1 million dollarga bu joy juda ham zo'r menimcha. Chunki juda katta. Uncha 2 bedroomlardan kattaroq. Dubaydagi 2 bedroomlardan bu katta, chunki nima desam, ba'zi bir 2 bedroom ko'rgansiz juda aniq. Living room, ya'ni living room mana shuni bir 3 dan 1 qismini tashkil etadi. Chunki juda ham kichkina. Bu xona juda katta. Misol uchun Ali ham biladilar. Biz ko'p gaplashganmiz. Mana shu 10 kishini sig'dirsa bo'ladi. 2 etajlik divan qo'yib, 10 kishini sig'dirib, tak har biridan 2000 dirhamdan olib, bir oyiga bir 50 60 dirham chiqarsa bo'ladi deb bir gaplashgandik. Bir o'xshamaydi. Umuman shunaqa yangiliklar. Hozir Ali hozir ishlayotganlar. Atalab proza mana shu video idea qilishga qaror qildik. Mana bu doskada biz nima yozamiz? Mana bu doskada biz
qilayotgan ishlarimiz emas, takoy nima planlar bo'lsa kelajagimiz uchun. Xulosa hozir ko'rsatishim mumkin, bunday qilib orqasini tak bunaqa narsalar chizib takoy muncha inson tak tushunmaydigan narsalarni yozganmiz. O'zim chunki bizning miyamiz boshqacha ishlaydi. Ular shunaqa. Bu joy nomi Sonder Downtown Towers. Balkonni ko'rsataman sizlarga, keling. Balkon juda ham katta, chunki mana bu yerdan balkon kiramiz. Tak havo 45 gradus issiq. Mana bu Burj Khalifa va mana bu Sheikh Zayed Roaddagi barcha binolar, mana shular hammasi butun downtown ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yoqdan hatto Burj Al Arab, ya'ni Dubaydagi 500-700 mehmonxona ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda hozir quyosh issiqligi uchun ko'rinmayapti. Mana bu joy Coca-Cola Arena, ya'ni muzik konserti bo'ladi. Xullas shu juda ham zo'r building va yashashga arziydi. Shu yerda mana bitta yaman kestashin onam ko'rsalar. Biz mana bu stolda asosan syomka uchun foydalanamiz. Ops. Mana bu stolda biz syomka uchun foydalanamiz. Bunaqa qo'yib, mana bu video bilan. Xullas shu, agar video yoqqan bo'lsa like bosinglar, bundan keyingi lokatsiyani ham ko'ringlar, juda ham chiroyli joyga boramiz. Davay, keyingi lokatsiyada ko'rishguncha. Do'stlar, hozir biz o'sha keyingi manzilga ketyapmiz. 10 minutlik probkadamiz hozir. 45 minut yo'l ekan. O'shandan 10 minut o'sha probkada o'tadi. Hop. Oxirgi videomda, oxirgi o'sha Afrikaga qilgan safarimdan keyin kommentariyada ko'pchiliklar yozibsizlar, nima ish qilasiz Dubayda deb yozibsizlar. Dubayda videograf bo'lib ishlayman va Ali bilan birgalikda o'zlari. Ikkovimiz partnershipda videograf, fotograf, xullas nima shu mediaga aloqasi bo'lsa barcha ishlarni qilamiz. Dubayda ishlaymiz va biz videografiyaga to'g'risini aytsam juda anaqamiz, yangimiz. Bizdan juda ko'p tajribali insonlar bor Dubayda, misol uchun. Bizdan zo'r tajribali insonlar bor. Bizdan zo'r juda chiroyli video olgan insonlar bor. Lekin O'zbekistonda ham bor. Juda ham ko'p O'zbekistonda juda ham talantli videograflar bor-da. Lekin hammaning bitta muammosi bor. O'sha qilayotgan sohasidan, ishlayotgan sohasidan pul topishni bilmaydi. Endi mana bu sohadan bitta maqsadim pul topib ketish bo'lganda. Ya'ni men hech o'ylamaganman, tak mana bunaqa transition qilsam, mana bunaqa rang bersam, zo'r chiqargan video, klientlar wow deydi. Mana bunaqa video olib bersam, mana bunaqa effektli qo'shib, mana bunaqa rangni berib, DaVinci'da bu narsa After Effects qo'yib, men u narsalar haqida o'ylamaganman. Bitta maqsadim mana shu sohadan qanaqa qilib pul topsam bo'ladi deganman. Qanaqa qilib pul topsa bo'ladi o'sha bu sohadan. Chunki men bu sohaga ishimni tashlab ketdim. Ya'ni ishxonada ishimni tashlab ketdim, men bu sohadan pul topib ketishim kerak, yo'qsa men Dubayda ko'chada qolib ketaman. Keyin tak yo'llarni izladim. Ya'ni meni maqsadim pul topish bo'lgan. Lekin o'sha pul topish yo'lida ham bu sohani yaxshi o'rganib oldim. Chunki yaxshi o'rganmasangiz, tak ishingiz dabdala bo'lsa, bu anaqa. Xo'p, birinchi aytadigan narsam bu klientga rezultat yetkazib yurishingiz kerak. Hozirgi videoyingizda klient bitta narsa aytaman, klientga umuman qiziq emas, siz qanaqa rang berdingiz videoga, qanaqa transition berdingiz, qanaqa Premiere Pro'da qildingizmi, DaVinci'da qildingizmi yoki After Effects'da juda ham chiroyli bir narsa qilib berdingizmi, klientga woshim qiziq emas. Klientga muhim narsa bu rezultat. Telefoningizda video bersangiz ham klient o'sha video orqali rezultat olsa, u sizga plus. Telefonda bersizlar. Menda shunaqa klientlar bor, telefonda ham syomka qilib berganman. Telefondagi syomkam kameradagi syomkadan chiroyli effekt bergan. Chunki organik, ya'ni insonlarga oddiy tuyulganligi uchun ko'proq ko'rgan. Kamerada olsa professional ekan, reklama bo'lishi mumkin deb ko'rmagan. O'sha narsa bor, klient rezultat olish kerak. Liboy videoyizda. Misol uchun
do'kon egasi kiyimini sotmoqchi, klientlar yo'q, video olib bermoqchisiz. Unga qiziq emas, siz qanaqa funksiyon ishlatdingiz, qanaqa transition qildingiz, unga o'sha kiyimlar sotilishi muhim. O'shaning uchun ham kontent olayotganingizda sotiladigan kontent oling, ya'ni klientga foyda keltiradigan. Mana shunaqa yo'l bilan pul topishingiz mumkin. Yo'qsa bir martalik video guruh bo'lib qoladi. Ya'ni bir marta ishga chaqirilasiz, video olib berasiz, video zo'r chiqdi, lekin sotilmadi. Keyin safar sizni chaqirmaydi, chunki sizda foyda yo'q. Telefonda bo'lsa ham yoki yaxshi ideya qilib, chiroyli o'tirib sotiladigan video qilib bersangiz, ana o'shanda klientingiz sizga doimiy qolib ketadi. Ya'ni u kinoda ko'proq ishlaysiz. Mana o'zimda ham juda ham ko'p shunaqalardan bor. Birinchi marta ishlaganimda klientim menga o'sha Rossiyalik klientim har xil Rolex, soatlar, qimmatbaho buyumlar sotadi. O'shani chiroyli reklama qilib ber, video olib ber degan. Bo'pti deganman. Birinchisida narxi qimmat deb o'ylagan, lekin videodan rezultat olgan. Birinchi olgan videom 500 mingta prosmotr chiqqan. 500 mingta prosmotr chiqqan. O'sha soat hali video o'sha storiesga qo'yilgan, anaqasi teaser stories qo'yilgan, video qo'ygandan keyin 1 soatdan keyin o'sha soat sotilgan. Menimcha $25 ming dollarlik 1970-yildagi Rolex soati bo'lgan. Keyin o'shandan keyin ishlashni boshlaganmiz va menga ko'proq to'lashni boshlagan. Bu narsa juda ham ko'p klientlarimiz bilan bo'lgan. Misol uchun Ali bilan ham har xil klientlar bilan ishlaganmiz. Klientlarga rezultat muhim. Mana shu narsani yetkazib bersangiz, siz videograflik, ya'ni oddiy videografdan tuzukroq pul topadigan katta leveldagi videografga aylanasiz. Chunki hozirgi zamonda menimcha faqat video qolish mumkin emas. Ya'ni har xil ideya ishlatadigan bir SMMchi hamma sohani yaxshi biladigan inson bo'lganingiz yaxshi. Faqat videograf bo'lib, eng zo'r videograf bo'lsangiz, qanaqa desamki, pul topishingiz qiyin bo'lishi mumkin. Chunki boshqa sohaga boshqa inson chaqirish mumkin. Misol uchun agar klientim bugun menga Instagram yurgizib ber desa, SMMchi qila olaman. Yoki qiladigan komandam bor. Ular hamma taraflama sizga ular agentstvangiz bo'lishi kerak. Endi bu freelancerlikdan, ya'ni freelancerlikdan bu o'sha katta biznes emas, endi boshlang'ich biznes boshlashni turi. Ya'ni oddiy videograflikdan siz endi kichkinagina agentstiga egasiz. Ya'ni agentstasiz SMMchilar bor, montajyorlar bor, videograflar bor, o'zingizdan videografsiz. Ana shunaqa kichkina jamoat tuzib, chiroyli kompaniya qilsangiz bo'ladi. Bu oson narsa, faqat buning uchun qilish kerak. Ya'ni freelancer bo'lsangiz, bitta so'mga chiqdi, bir oyda 10 ta so'mga olishingiz mumkin-da. Agentство bo'lsa, tak agentствоda siz klient ovurasiz. Chunki sizni u klientlar bilan ishlaydigan kommentingiz bor, nagruzka bo'lmaydi sizga. Shu narsani aytmoqchi edim. Agar videograf bo'lsa oramizda kommentar yozib qoldiringlar, savolingiz bo'lsa javob berishga harakat qilamiz. Biz esa hozir yo'lda davom etamiz. Hozir biz Expoga keldik. Bu mehmonxona. Mehmonxonadan o'tib keyin ichkariga kirib ko'ramiz. Ketdi. Xo'p, do'stlar, mana shu joyga keldik. Bu joy nomi Expo. Unutilgan shahar men uchun. Bu joyda bir paytlar 3 millionga yaqin inson tashrif buyurgan. Xo'p, bu joyga o'z vaqtida 3 millionga yaqin inson tashrif buyurgan bir oyda, tushunyapsizlarmi? Shunaqa juda katta shahar bo'lgan. Shahar emas, kichkinagina ko'rgazma joyi, Expo deyiladi. Mana shu joyda. Mana buni qaranglar. Hozir siz ozgina kontent qildik hozir. Security, ya'ni qorovul ulamanda biz video olish mumkin. O'shaning uchun telefonni olman. Xullas, mana shu joy, bu joy bir paytda mashhur bo'lgan. O'shaning uchun bir olib kelib sizni ko'rsatmoqchi edim. Yaxshi niyatda, lekin unashmadi. O'shaning uchun kameraga olib ko'rsataman. Telefon kamerasi. Mana shu joy. Hozir Ali o'zlari ham bilmayapti nima qilayotganlarini, chunki kamera sumka qo'yib turib narsani. Ali, nima ish qilaysiz? Odam aldayman Dubayda. O'sha oldamadamga siz qolasiz Dubayda. Ham ben o'zbek bir-birini aldab, Dubayda shunaqa narsa, o'zbeklar bir-birini juda ko'p aldaydi. Hamma o'zbek bir-birini aldaydi. Hech qaysi o'zbek bir o'zbekka ishonmaydi. Misol uchun men o'zbekka ishonmayman. Chunki bu o'zi emas, bu tojiklar. Shuning mumkin. Tojik do'sting, endi yursa cho'tingda pichoq tursin degan ekan. Men shoirlar. Hozir. Millatlarga gap tekkizgan. Hozir. Mana bu yerda o'zbek restoran topib oldim. Ali, mana bu yerda o'zbek restoran bor ekan. Mana bu yerda o'zbek restoran, choy degan nom ekan. Hozir ko'ramiz. Qormoq bo'lsa kiramiz. To'q bo'lsa kirmaymiz. Ali, keling, ey. Mana bu bizning tushligimiz, steak, bir narsalar. Xullas, yoqim ishtaha. Do'stlar, hozir ish jarayonidamiz. Do'stlar, mana bu yerda qurol o'qiyapti. Shetlarimiz tayyor. Xullas, agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, ko'rishguncha.
So how's it? We do wonderful. It's alright.